Qishloq ayoli. Boshin ko'tarmagan quyosh ham hamon. Faqat u uyg'onib ochadi eshik. Ichkarida qolar jo'jabirday jon, bola yo'rkaklangan naqshuvor beshik. Tiramoq shudringi tomchilar chakchak. Botmagan oy boqar uning ko'ziga. G'addor supurgisin tortar kelinchak, xazonlar to'kilgan hovli yuziga. So'ng sigir sog'adi govmish bexato. Jim tutib turadi yelinlarini. Begona qilmaydi kuchuklar hatto shu olis qishloqning kelinlarini. Chelaklab suv tashir shu nozik bilak. Yalt etib ter tomar peshonasiga. Obdasta hozirlab qo'ymoq ham kerak bomdodga uyg'ongan qaynonasiga. Tong otar, uyg'onar hamma shu chog'da. U esa to'playdi yana bor kuchin. Choy qaynar, sut pishar o'tin o'choqda, dasturxon yozilar nonushta uchun. Ish, maktab va bog'cha tarqaydi hamma. U esa ishsizdir, ma'lumoti yo'q. Biroq hech nimadan qilmaydi ta'ma, taqdirning izmiga arzi dodi yo'q. Biroq davom etar hayot beomon, xiyonat yo'q ahdu paymonasiga. So'ngra otlanadi paxtazor tomon, go'dagin qoldirib qaynonasiga. Paxtalarga to'lgan etagin quchib, Allohga shukrona aytadi yana. Tushlikda miltiqning o'qiday uchib, bolasin emizib qaytadi yana. Kech tushib qorayar osmonning qoshi, to'lib turar yana gomish yelini. Biroq to'lmaydi hech uning bardoshi, katta bir hovlining kichik kelini. Yana sigir sog'ar shiddati jo'shib, yechmay jomakorin hali ustidan. Qovurma tayyorlar qotgan non qo'shib, eri olib kelgan tovuq go'shtidan. Keyin kir yuvadi, uyum-uyum kir. Biroq chehrasini ko'rmaysiz xomush. Svet o'chsa hamki, yo'q hech xavotir, osmon tutib turar oy degan fonus. Tun cho'kar, hilol ham jilmayib kular. Suqilar ohista osmon qo'yniga. U esa ro'molin yechib termular, to'yida momosi bergan oynaga. Kaftla surib qo'yar qaldirg'och qoshni.